Assalomu alaykum qadrli do'stlar, barchangizga sog'lik, salomatlik tilagan holda eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida. Dastlab, yangi klubiga ko'chib o'tgan Odil Ahmedov bilan intervyu. Osiyo Chempionlar Ligasi paxtakor vakillari koronavirusga test topshirishdi. Barselona prezidentligi uchun saylov o'tadigan kuni ma'lum qilindi. Yaponiyalik futbolchi ayol erkaklar jamoasiga o'tdi. Luka Modric, u ketganidan so'ng birdamlik bilan o'ynayapmiz. Endi biz bitta o'yinchiga bog'liq emasmiz. OFK so'rovnomasida vietnamlik futbolchi Aleksandr Geynrixni ortda qoldirib, yarim finalga yo'l oldi. Quyi liga jamoalari uchun legionerlar to'lovi 2 barobar kamaytirildi. Toshkent viloyatidagi sport maktabi binosida qariyb 6 kg marixuana qovurayotgan qorovul qo'lga olindi. Yangi klubiga ko'chib o'tgan Odil Ahmedov bilan intervyu. O'zbekiston terma jamoasi sardori Odil Ahmedov Xitoyning Tianzin Peda jamoasiga ko'chib o'tganidan xabaringiz bor. Biz hamyurtimiz bilan bog'lanib bir necha savollar bilan murojaat qildik. Futbolda har xil vaziyatlar, har xil syurprizlar bo'ladi. Shu bois hamma narsaga tayyor turishimiz lozim. Chindan ham Shanghai Sipikdan ketishim kutilmaganda sodir bo'ldi. Bu haqda ko'p to'xtalmoqchi emasman. To'g'ri, arab jamoalardan takliflar bor edi, ammo Shanghai Sipik bilan shartnoma borligi uchun ikkala klub kelishgan holda bu qarorga kelishdi. Hozirgi pandemiya davrida boshqa mamlakatga uchib borishning o'zi bo'lmaydi. Shu bois ham Tianzin Tidaga o'ta qoldim. Shartnomamda juda ham ko'p bandlar bor, shu bois uning muddatini ayta olmayman. Yuqorida aytganimdek, futbolda oldindan hech narsani reja qilib bo'lmaydi. Chunki siz reja qilganingiz bilan yoki klub, yoki o'zingiz xohlamay qolishingiz mumkin. Shu boisdan hozircha hech qanday rejam yo'q. Ayni paytda Tianzin Tedada o'ynab, vaziyatni o'nglashga harakat qilaman. Shanghai Sipik safida 4 yil faoliyat olib bordim. Ajoyib mavsumlarni o'tkazdim. Chiroyli shahar, ahil jamoa. Bu klub bilan Xitoy chempioni bo'ldim. Kumush va bronza medallarni ham qo'lga kiritdim. Klubdan faqat yaxshi xotiralar qoldi. Barcha futbolchilar va murabbiylarga rahmat aytaman. Shanghaiga meni Andrea Villash-Boas taklif qilgandi. Aynan shu murabbiy qo'l ostida maza qilib o'ynadim. Villash-Boas hozirga qadar birga ishlagan murabbiylarim ichida eng zo'ri deydi Odil Ahmedov. Osiyo Chempionlar Ligasi paxtakor vakillari koronavirusga test topshirishdi. G'arbiy mintaqada yarim finalga qadar markazlashgan tarzda o'tkaziladigan Chempionlar Ligasida qatnashish uchun klub charter reys orqali Dohaga yetib bordi. Paxtakor futbolchi va murabbiylari, shuningdek klub xodimlari ham aeroportning o'zida koronavirusga test topshirishdi. Test natijalari 6 soat ichida chiqishi va bu vaqt mobaynida hech kim mehmonxonadan tashqariga chiqmasligi lozim edi. Ma'lumot uchun test natijalari salbiy ko'rinish berdi va paxtakor a'zolari musobaqada qatnashishlari mumkin. Azizlar, Osiyo Chempionlar Ligasida paxtakordan qanday natija kutyapsiz? Fikrlaringizni izohlar bo'limida qoldiring. Barselona prezidentligi uchun saylov o'tadigan kuni ma'lum qilindi. Barselonaning yangi prezidenti saylanadigan kuni ham ma'lum bo'ldi. Qayd etilishicha, saylov 2021-yilning 20 va 21 mart kunlari Ispaniyaning barcha shaharlarida bo'lishi kutilmoqda. Odatda bir kun bo'ladigan saylov koronavirus pandemiyasi sababli 2 kun bo'lib o'tadi va bularning barchasida karantin qoidalariga rioya qilinadi. Ma'lumot uchun, Barselonaning amaldagi prezidenti Josep Bartomeu saylovda o'z nomzodini qo'ya olmaydi. Yaponiyalik futbolchi ayol erkaklar jamoasiga o'tdi. Yaponiya ayollar terma jamoasi futbolchisi Yugi Nagasoto erkaklar jamoasiga o'tdi. 33 yoshli sportchi ayol AQShning Chicago Red Stars klubida so'nggi 3 yil davomida to'p tepdi va shundan so'ng vataniga, aniqrog'i Yaponiyaning Hayabusa Eleven jamoasiga ijara asosida o'tdi. Shu tariqa Yuki Yaponiyada erkaklar bilan o'ynaydigan ilk ayol futbolchiga aylandi. U 2010-yildan buyon Yevropada to'p tepayotgandi. Ta'kidlash lozimki, Kagasoto 2011-yilda Yaponiya bilan jahon chempionatida g'olib chiqqan. Luka Modrich, u ketganidan so'ng birdamlik bilan o'ynayapmiz. Endi biz bitta o'yinchiga bog'liq emasmiz. Real yarim himoyachisi Luka Modrich portugaliyalik hujumchi Cristiano Ronaldo haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Cristiano bilan o'ynash ajoyib edi. Biz u bilan ajoyib 7 yilni o'tkazdik va ko'plab sovrinlarni yutdik. Mashg'ulotlarda ham boshqacha ishlardi. Jamoa eng yaxshi holatida bo'lgan payt Cristiano o'zining mahorati, ambitsiyasi, xarakteri va sifatlaridan foydalanib, o'yinni hal qilishi mumkin edi. U alohida edi. Cristiano siz esa ko'proq jamoa bo'lib o'ynashimiz lozim. Ammo ishlar yomon bo'lgan payt sehr ko'rsatadigan futbolchi ham kerak. 2 yildan buyon Cristiano siz birdamroq, yana ham ixchamroq va jamoa bo'lib o'ynamoqdamiz. Bizning eng katta sifatimiz endi bitta o'yinchiga bog'liq emasmiz, deydi Luka Modrich.
OFK so'rovnomasida vietnamlik futbolchi Aleksandr Geynrixni ortda qoldirib, yarim finalga yo'l oldi. OFK saytida Osiyo kubuklarida urilgan eng chiroyli gol aniqlanayotgani haqida xabar bergandik. O'ziga xos musobaqaning chorak finaliga qadar yetib kelgan hamyurtimiz Aleksandr Geynrix o'z yurishini to'xtatdi. Ma'lumki, Geynrixning Osiyo Kubogi 2011da Janubiy Koreya darvozasiga kiritgan goli eng yaxshilar qatorida edi. Geynrix chorak finalda vietnamlik futbolchi Lee Kong Vinh bilan bahs olib bordi. 116667 nafar muxlis ishtirok etgan so'rovnomada vietnamlik futbolchi katta farq bilan g'alaba qozondi. Vietnamlik futbolchiga so'rovnomada qatnashganlarning jami 96% ovoz bergan, hamyurtimiz esa atigi 4% ovoz yig'di. Quyi liga jamoalari uchun legionerlar to'lovi 2 barobar kamaytirildi. 2020-yilgi mavsumga qadar legioner futbolchilar uchun to'lovlar 2 xil ko'rinishda bo'lgan. USPFL belgilab bergan talablarga javob beruvchi legionerlar uchun 20 million so'm, javob bermaydiganlar uchun 100 million so'm. 2020-yilgi mavsum uchun reglament yozishda legioner futbolchilar saviyasi uchun futbol klublarining o'zi bevosita javobgar ekani inobatga olindi va barcha legioner futbolchilar uchun to'lov 50 million so'm etib belgilandi. Pandemiya davrida futbol klublarida qiyinchiliklar bor ekani sir emas. Qolaversa, xorijdan bir qator futbolchilar O'zbekistonga kelib, quyi liga jamoalari sinovidan o'tishga harakat qilmoqda. Misol uchun Oqtepa futbol klubi mana shunda yo'l orqali Ibrohim Tomivani kashf qildi. Futbolchi quyi ligadagi 3 uchrashuvdan keyinoq Qizilqumga ijaraga berildi va u Coca-Cola Superligadagi debyut o'yinidayoq gol urishga muvaffaq bo'ldi. Toshkent viloyatidagi sport maktabi binosida qariyb 6 kg marixuana qovurayotgan qorovul qo'lga olindi. Toshkent viloyatidagi bolalar va o'smirlar sport maktabi binosida qariyb 6 kg marixuana saqlagan va ish vaqtida uni qovurgan qorovul qo'lga olindi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabar berdi. Qayd etilishicha, 5 sentyabr kuni soat 23:30 da Ichki ishlar boshqarmasi va Milliy gvardiya xodimlari o'zlariga biriktirilgan Chirchiq shahri O'zbekiston ko'chasida tungi xizmatni olib borayotgan vaqtida mazkur hududdagi bolalar va o'smirlar sport maktabi binosidan o'ziga xos hid taralayotganini bilib, tekshirish maqsadida bino xonasiga kirishgan. Xonada maktab qorovuli bo'lib ishlovchi 38 yoshli TB va 29 yoshli DO elektr plitasi yordamida oshxona qozonida o'ziga xos modda qovurayotganini aniqlab, bu haqda shahar ichki ishlar boshqarmasiga xabar bergan. Bizda hozircha shu, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatib borishda davom eting.